Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarovning mamlakatimizga davlat tashrifi dasturi voqealarga boy bo'ldi. Oliy darajadagi uchrashuv va muzokaralarda har tomonlama strategik sheriklik munosabatlarini yanada chuqurlashtirish, o'zaro tovar ayirboshlash hajmini oshirish, iqtisodiyotning turli tarmoqlarida kooperatsiya aloqalarini kengaytirish, hududlararo o'zaro hamkorlikni rivojlantirish hamda madaniy-gumanitar almashinuvlarni faollashtirish masalalariga qaratildi. Ikki tomonlama hujjatlarning salmoqli to'plami qabul qilindi. Shuningdek, davlat rahbarlari O'zbekistonda Qirg'iziston madaniyati kunlarining boshlanishiga bag'ishlangan konsert dasturida ishtirok etdilar. Tashrifning ikkinchi kunidagi voqealar Xorazmda bo'lib o'tdi. O'zbekiston va Qirg'iziston xalqlarimizni asrlar davomida bog'lab kelayotgan umumiy tarix va din, yaqin madaniy urf-odatlarga asoslangan do'stlik, qardoshlik rishtalari, o'zaro hamkorlik va yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini yanada mustahkamlashda alohida ahamiyatga ega. So'nggi yillarda mamlakatlarimiz o'rtasidagi hamkorlik misli ko'rilmagan darajada yangi bosqichga ko'tarildi. Ko'p qirrali sheriklikni rivojlantirishga qaratilgan sa'y-harakatlar izchil davom etyapti. Bunda albatta prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Sadir Japarovning kuchli siyosiy irodasi muhim o'rin tutmoqda. Bir kun avval bo'lib o'tgan oliy darajadagi uchrashuv va muzokaralar yakunlari, Qirg'iziston yetakchisining mamlakatimizga davlat tashrifining boy dasturi buni yana bir bor amalda ko'rsatdi. Xo'sh, ochiq, konstruktiv natijalarga yo'naltirilgan muloqot samarasi nimalarda namoyon bo'ldi? Muzokaralarda savdo-iqtisodiy, transport, kommunikatsiya, mintaqaviy, madaniy, gumanitar hamkorlikni kengaytirishning barcha yo'nalishlari ko'rib chiqildi. Parlamentlar, hukumatlar, tashqi siyosat va tarmoq idoralari darajasidagi muloqotlar natijadorligini oshirish, xalqaro va mintaqaviy maydonlar, jumladan Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Jahon savdo tashkiloti, mintaqa davlatlari rahbarlarining maslahat uchrashuvlari, Markaziy Osiyo plus formatlari doirasida o'zaro qo'llab-quvvatlashni davom ettirish zarurligi ta'kidlandi. Hamkorlikning yangi iqtisodiy kun tartibini shakllantirish muhimligi qayd etildi. Transport va energetika infratuzilmasini rivojlantirish bo'yicha yangi loyiha takliflari ko'rib chiqildi. Shuningdek, qishloq va suv xo'jaligi, ekologiya, xavfsizlik va boshqa sohalarda o'zaro manfaatli hamkorlikni rivojlantirish masalalari atroflicha muhokama qilindi. Mintaqaviy kun tartibidagi masalalar yuzasidan ham fikr almashildi. Kengaytirilgan formatda, ya'ni ikki mamlakat rasmiy delegatsiyalari ishtirokidagi muzokaralar muhim yo'nalishlar bo'yicha hamkorlikdagi ishlar natijalarini tahlil qilish imkonini berdi. Bular savdo, sanoat kooperatsiyasi, energetika, transport, qishloq va suv xo'jaligi, xavfsizlik, madaniyat va boshqa ustuvor yo'nalishlarni qamrab oldi. Davlatlararo kengash tuzishga qaror qilindi. Tovar ayirboshlash hajmini ko'paytirish eng avvalo import o'rnini bosish dasturlari va kooperatsiya loyihalarini qo'llab-quvvatlash bo'yicha aniq chora-tadbirlar muhokama qilindi. Tashrif natijasi bo'yicha o'zaro savdo hajmini oshirishga qaratilgan dastur qabul qilindi. Bundan tashqari yaqin yillarda 2 milliard dollar ko'rsatkichga chiqish uchun mamlakatlarimiz poytaxt savdo uylari tashkil etiladi. Eksport import shartnomalari to'plami shakllantiriladi. Eksport oldi moliyalashtirish vositalari joriy etiladi. Qishloq xo'jaligi va chorvachilik mahsulotlarini tezkor tashish bo'yicha yashil yo'lak ishga tushiriladi. Aytib o'tilganidek, sanoat kooperatsiyasi doirasidagi joriy loyihalar portfeli 300 million dollarga yetdi. Mazkur tashrif doirasida bo'lib o'tgan biznes forumi doirasida energetika, logistika, elektrotexnika, to'qimachilik, agrosanoat va boshqa tarmoqlarda savdo shartnomalari va investitsiya bitimlarining yangi to'plami qabul qilindi. Bunday loyihalarni ilgari surish uchun O'zbekiston Qirg'iziston jamg'armasining ustav kapitali 200 million dollargacha oshiriladi. Energetika sohasidagi hamkorlik strategik yo'nalish etib belgilandi. Qambarota GES 1 qurilishi bo'yicha bitimni tez fursatda imzolash va loyihaning amaliy bosqichini boshlash, kichik gidroenergetikani rivojlantirish bo'yicha kompleks hamkorlik dasturi tayyorlash muhimligi ta'kidlandi. Madaniyat, yoshlar, turizm, ta'lim, fan va sport sohalarida faol almashinuvlar davom ettiriladi. Shu ma'noda tashrif arafasida
arafasida Samarqandda O'zbekiston va Qirg'iziston oliy ta'lim muassasalari rektorlarining ikkinchi forumi muvaffaqiyatli o'tkazilgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Kelgusi yillarga mo'ljallangan madaniy tadbirlar taqvimini tayyorlashga kelishib olindi. Muzokaralar yakunida davlat rahbarlari qo'shma yo'l xaritasini tayyorlash va erishilgan kelishuvlarni samarali amalga oshirish mexanizmlarini yo'lga qo'yish bo'yicha topshiriq berdilar. Prezident Shavkat Mirziyoyev va Prezident Sadir Japarov birgalikda yirik kooperatsiya loyihalarini boshlab bergani ushbu tashrifning yana bir muhim voqeasi bo'ldi. Jumladan Farg'ona va Namangan viloyatlarida umumiy qiymati 400 megavatt bo'lgan ikkita quyosh elektr stansiyasi qurilishiga start berildi. Ushbu stansiyalarda ishlab chiqariladigan elektr energiyasi Qirg'izistonga yetkazib berilishi ko'zda tutilgan. Chuy viloyatida Cobalt Onix va Tracker rusumli zamonaviy yengil avtomobillar va tijorat texnikalarini ishlab chiqaradigan zavod ishga tushirildi. Qorabalta shahrida esa tikuv trikotaj mahsulotlari va mato ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Prezidentlar ushbu loyihalar mamlakatlarimiz o'rtasidagi o'zaro manfaatli hamkorlikni kengaytirishga xizmat qilishiga ishonch bildirdilar. Oliy darajadagi uchrashuv va muzokaralarning yuksak amaliy ahamiyati qabul qilingan salmoqli hujjatlar to'plamida ham yaqqol ifoda topdi. Davlat rahbarlari keng qamrovli strategik sheriklik munosabatlarini yanada chuqurlashtirish va kengaytirish to'g'risida qo'shma bayonotni imzoladilar. Yetakchilar bu kelajakda o'zaro hamkorlikning yanada yuqori bosqichiga chiqish uchun mustahkam asos bo'lib xizmat qilishiga ishonch bildirdi. Shuningdek, tashrif chog'ida o'zaro savdoni oshirish, O'zbekistonning jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishi, qurilish, bandlik, agrar tarmoq, kurort hordiq xo'jaligi, fuqarolarning o'zaro kelib-ketishlari, davlat xizmati, jismoniy tarbiya va sport, madaniyat va san'at sohalarida yuridik kuchga ega bo'lgan sheriklikni kengaytirishga qaratilgan yana 16 ta hujjat qabul qilindi. Ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirokidagi bayonotda mazkur tashrif tarixiy voqea bo'lgani va mamlakatlarimizning ko'p qirrali hamkorligida yangi davrni boshlab bergani qayd etildi. Davlatimiz rahbari O'zbekiston-Qirg'iziston hamkorligining yangi keng qamrovli iqtisodiy kun tartibini shakllantirish muhimligini ta'kidladi. Hududlar o'rtasidagi tizimli muloqotni kengaytirish muhimligi aytib o'tildi. Chegaraoldi viloyatlar hokimlari kengashi ishini faollashtirishga kelishib olindi. O'zaro tashriflar jadvali tayyorlanib, hamkorlik bo'yicha yo'l xaritalari yangilanadi. Loyihalar portfelini yil yakuniga qadar 1 milliard dollarga yetkazish vazifasi qo'yildi. Davlat rahbarlari qishloq xo'jaligi sohasida yangi imkoniyatlarni belgilab berdilar. Qishloq xo'jaligi ekinlarini birgalikda yetishtirish, futures bitimlaridan foydalangan holda intensiv bog'lar va agroklasterlar tashkil etish shular jumlasidan. Tomonlar mintaqada transport bog'liqligini mustahkamlash bo'yicha birgalikdagi sayharakatlarni faollashtirishga qaratilgan kelishuvga erishildi. Xitoy Qirg'iziston O'zbekiston temir yo'lini qurish strategik loyihasi bo'yicha 3 tomonlama bitim imzolangani tarixiy voqea bo'ldi, dedi mamlakatimiz yetakchisi. Transport yo'laklarini rivojlantirish sohasidagi yangi loyihalarni o'rganish uchun ekspertlar guruhini tashkil etishga kelishib olindi. Xulosa qilib aytganda, ushbu kelishuvlarning har biri hamkorlikni aniq mazmun bilan boyitishga, O'zbekiston bilan Qirg'iziston o'rtasidagi do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlashga xizmat qiladi. O'zbekiston va Qirg'iziston prezidentlarining rafiqalari bilan birga O'zbekistonda Qirg'iziston madaniyati kunlariga bag'ishlangan konsertdagi ishtiroki ham alohida ramziy ma'noga ega bo'ldi. Bu aytib o'tilganidek, chuqur tarixiy ildizlar bilan bog'langan, dini bir, qadriyat va an'analari mushtarak o'zbek va qirg'iz xalqlarining ko'p asrlik do'stligining yorqin namunasidir. Iste'dodli san'atkorlar ijro etgan qo'shiqlarda xalqlarimiz madaniyatining boyligi, o'ziga xosligi va shu bilan birga mushtarakligi o'z ifodasini topdi. Oliy martabali mehmonning mamlakatimizga tashrifining ikkinchi kuni dasturidan Xorazm viloyati ham o'rin olgan.
O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi ko'p tomonlama o'zaro manfaatli munosabatlar hamda strategik hamkorlikka yangi ruh va shiddat bag'ishlagan oliy darajadagi muloqotlarning navbatdagi lokatsiyasi Ko'hna va Boqiy Xiva shahri. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov ikki mamlakat birinchi xonimlari bilan birgalikda ochiq osmon ostidagi ushbu muzey shahar Ichan qalaga tashrif buyurdi. Ko'hna qalaning ota darvozasidan tashrif buyurgan martabali mehmonlar Xorazm xalqiga xos ko'tarinki shukuh bilan kutib olindi. Yüksek martabali mehmonlar Ichan qalaga tashrifi davomida milliyliklarga daxldor yüksek tamaddunning umrboqiy an'analari bilan yaqindan tanishdilar. Kalta minor oldidagi teatrlashtirilgan tomoshalar, ko'hna arkdagi betakror Xorazm san'atidan bahramandlik mehmonlarda katta taassurot qoldirdi. Tashrif doirasida mehmonlar qadim kentning yüksek me'moriy yechimlariga ega obidalari timsolida milliy davlatchiligimizning betakror qiyofasini his qilishdi desak mubolag'a emas. Juma masjidi va Pahlavon Mahmud maqbarasi ziyorat etilib, duolar o'qildi. Shuningdek, ko'plab allomalar tahsil olgan madrasalar va tosh hovli kabi tarixiy inshootlar haqida to'liq ma'lumotlarga ega bo'ldilar. 26 gektar maydonda saqlanib qolgan Sharqona shahar 2.5 ming yildan ortiq vaqt oralig'ida ajdodlarimizning yuksak salohiyati, ilmu tafakkurini manguga muhrlagan Ichan qal'a davlat tarixiy arxeologik muzey qo'riqxonasi hamisha yuksak martabali mehmonlar va jahonning turli mamlakatlaridan kelgan sayyohlar uchun madaniy muloqotlar manziliga aylandi. O'zbekiston va Qirg'iziston prezidentlarining tashrifiga guvoh bo'lgan xorijiy sayyohlar ham yurtimizda bunday tarixiy qadamjolarni saqlash va kelajak avlodlariga bus-butun yetkazishga bo'lgan e'tibordan ruhlanishganini namoyon qilishdi. Ichan qalada 120 dan ortiq me'moriy obidalar mavjud. Ushbu mumbashariy meros UNESCO'ning jahon merosi ro'yxatidan joy olgan. 2020 yilda ushbu shahar Turkiy dunyoning madaniy poytaxti deb e'lon qilingan. Joriy yilda esa islom dunyosining turizm poytaxti maqomiga ega bo'ldi. Ochiq osmon ostidagi muzey sifatida nom qozongan Xiva yaxlit yodgorlik sifatida Markaziy Osiyoda saqlanib qolgan yagona shahar hisoblanadi. Shu ma'noda ko'hna Xiva zamini tarixiy ildizlari bir bo'lgan ikki xalqning azaliy yaqin qo'shnichilik va mintaqaviy ahamiyatga ega strategik hamkorligiga daxldor yangi imkoniyat va salohiyatlarni birlashtirishda tarixiy ahamiyatga ega. Zero bugun azaliy do'stona munosabatlarning yangi poydevori yaratilyapti. Bu ko'hna zamin tom ma'noda o'zaro manfaatli hamkorlikni yanada mustahkamlashda o'tmish va bugun nuqtai nazardan hamfikrlikka chorlaydi. Yaqin qo'shnichilik munosabatlarining bugungi tarixida yangi sahifalarni ochgan yuksak darajadagi muloqotlarda ikki tomonlama hamkorlik istiqboliga shiddat baxsh etuvchi drayverlar belgilab olindi. Xususan kelgusida madaniy aloqalar, turizm, ilm-fan, ta'lim kabi ijtimoiy sohalarda faol almashinuvlarni jadallashtirish maqsadida madaniy tadbirlar taqvimini tayyorlash bo'yicha kelishuvlarga erishildi. Imzolangan 16 hujjat ichida madaniyat va san'at sohasidagi hamkorlik to'g'risidagi bitim ikki xalq o'rtasidagi yaqin qo'shnichilik o'zaro bordi-keldilarini yanada kengaytirishga xizmat qiladi.